Bugun dunyo nigohi Buxoro shahriga qaratilgan. Sababi an'anaviy tarzda o'tkazilishi yo'lga qo'yilgan xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivaliga Buxoro shahri yana bir karra mezbonlik qilmoqda. Joriy yilning 3-5 may kunlari o'tkazilishi rejalashtirilgan 2-chi xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivalining ochilishi an'ana tusiga kirgan festival ishtirokchilarining tantanali yurishlari bilan boshlandi. Unda Nodir Devonbegi madrasasidan Ark qo'rg'onigacha bo'lgan hududda festival ishtirokchilari, folklor jamoalari, xalq raqs dastalari, qo'g'irchoq teatrlarining chiqishlari, viloyat madaniyat boshqarmalari, ularning hududiy bo'limlari ishtirokida jami 2000 dan ziyod ishtirokchilar qatnashdi. Dasturga binoan, festivalning birinchi kunida tantanavor yurish, zardo'zlik va zargarlik maktabi ustalaridan mahorat darslari, festivalga bag'ishlangan matbuot anjumani, mahalliy va xorijiy hunarmandlar mahsulotlari ko'rgazma savdolari, joylarda xalq raqslari, folklor, qo'g'irchoqbozlik chiqishlari va albatta teatrlashtirilgan konsert bo'lishi rejalashtirilgan. Butun dunyo hunarmandchilik kengashi sifat sertifikati hakamlari ayni paytda Buxoro shahrida. Ularning asosiy vazifalaridan biri mazkur festival doirasida butun dunyo bo'ylab hunarmandlar tomonidan taqdim etilayotgan hunarmandchilik mahsulotlarini sifatini tekshirish va agar ma'qul keladigan bo'lsa mazkur hunarmandchilik mahsulotlarini Qo'qon shahrida tashkil etilgan hunarmandchilik muzeyiga taqdim qilishdan iborat. Hozir jarayon bilan tanishamiz. Basically wooden lacquer, good wooden base. Yakuniy baholash jarayonlari ketyapti. Osiyo mintaqasida 6 subregionlarga bo'lingan. Bu O'rta Osiyo, G'arbiy Osiyo, Sharqiy Osiyo, Sharqiy Janubiy Osiyo, Janubiy Osiyo va Okeaniya mintaqasi. Bu yerdan 37 ta mamlakatdan hunarmandlar tomonidan ariza bilan topshirilgan mahsulotlarni saralash jarayoni. Bu mahsulotlarni xalqaro sifat darajasiga to'g'ri kelish kelmasligini mana shu 15 ga yaqin xalqaro ekspert guruhi tashrif buyurgan, men o'zimni boshchiligimda. Bular mana bizni subregion vitse prezidentlarimiz va shu bilan birga bizni maslahatchi advisorlarimiz tashrif buyurgan. 7 ta asosiy mezon asosida baholab boriladi. Birinchisi bu asllilik, ya'ni mahsulotning buni tarixiy ahamiyatga egaligi, bozorbobligi, mahsulotni innovatsiya qilinganligi, ekologiyaga zararsiz ishlab chiqarilganligi, ijtimoiy himoyaga muhtoj odamlarni himoya qilgan holda ishlab chiqarilganligi shu kabi mezonlarda baholanyapti. Hozirgi kunga qadar bizda 188 ta mahsulot kelib topshirilgan. Nima uchun biz buni mana shu xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivali davomida o'tkazayotganimiz bejiz emas, chunki bilasizlar, butun jahon hunarmand tashkilot tomonidan Buxoro shahriga xalqaro hunarmandlar shahri maqomi berilgan va azal-azaldan biz mana shu Buxoro shahrida mana shunday muhim tadbirlarni o'tkazib kelamiz. Bu ham mana navbatdagi shunday muhim tadbirlarimizdan biri. Biz mana hozir 15 ta hakamlarni 2 guruhga bo'ldik. 7 tadan qilib bo'ldik-da, bitta men raislik qiluvchiman. Bu 7 ta har bir jurini o'zini baholash varog'i bo'ladi. O'sha baholash varog'ida baholar qo'yib chiqaradi va o'zini xulosasini beradi. Va jamlangan xulosalar asosida 7 tadan eng ko'p ovoz olgan mahsulot o'tadi keyingi jarayonga. Bu yerda har bir hakamni o'zini xulosasi, o'zini fikri bo'ladi. Shu bilan birga agar biron bir tushunmovchilik bo'lsa, vakil tomonidan bu tushuntirib beriladi. Xalqaro darajadagi sertifikat beriladi. Bu kelajakda mana shu mahsulotni targ'ib qilish, uni marketingi tomonidan bundan foydalangan holatda mana shu mahsulotni dunyo darajasi tan olinganini ko'rsatadi bu. Dunyo bo'yicha o'zi bitta mana shu bizni tashkilot beradi shu narsani. Ustu uchun bu birinchi faxr. Va shu bilan birga bu mahsulotni xalqaro hunarmandchilik muzeyida namoyish qilinishi. Bu xalqaro hunarmandchilik muzeyi faqat mana O'zbekistonda Qo'qon shahrida tashkil etilgan. Bunday muzey boshqa mamlakatda yo'q. Aynan mana shu mahsulotlarni saralash olish uchun ham mana shu jamoa tashkil qilingan. Avval bizning tariximizda bunday jarayonlarni biz har bir hududni o'zida o'tkazardik. 2022 yili birinchi mana xalqaro festivalda birinchi shuni yig'ilgan holatda butun Osiyo uchun bitta qilib o'tkazishga qaror qilib o'tkazdik. Mana bu ikkinchisi. U o'ziga xos bir yaxshi an'anaga aylandi. Chunki har bir hududda o'zida bo'lsa, biz boshqa hududlarni ko'ra olmasdik, faqat mahsulotning o'zining sertifikatini ko'rardik. Endi esa har birini bitta joyda ko'ryapmiz. Искусство, чтобы
identifikovali opet i material. Biz bugungi kunga ushbu maktab anlarini qayta tiklash, akademik avlodga yetkazish yo'lida zahmatli mehnat qilayotgan zabizlarimiz Xabaringiz bor, joriy yilning 3-5 may kunlari Buxoro shahrida 2-chi xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivali bo'lib o'tmoqda. Bugun festivalning 2-chi kuni. Hozir paytda biz ijodiy jamoamiz bilan Buxoro davlat universitetidamiz. Ayni paytda an'anaviy zardo'zlik va zargarlik san'atini rivojlantirish istiqbollari mavzusida xalqaro ilmiy konferensiya bo'lib o'tmoqda. Sanoat darajasini rivojlantirish muhim dolzarb vazifa. Albatta konferensiya bu festivallarni gul to'ja hisoblanadi. Konferensiyada bo'layotgan festivalni mazmun mohiyati yoritib beriladi. Mana bu yerda rastalarda hunarmandlarning ishlarini ko'ramiz. Bu albatta hunarmandlar bir-birlari bilan aloqa qilyaptilar, endi suhbatlashyaptilar, ijodiy aloqalar bo'lyapti. Lekin konferensiyada bu global va bu dunyo miqyosidagi ilm ahli bu yerda yig'ilgan, juda ko'p davlatlardan o'zlarining ma'ruzalari bilan ishtirok etdilar. Konferensiyadagi ishtirokchilarning har bittasi bilimini oshiradi eng avvalo. Konferensiyada hunarmandchilikning tor ma'nosi emas, nafaqat zardo'zlik, nafaqat zargarlik, umuman dunyo miqyosidagi hunarmandchilik rivojlanishini. Lekin shu yana bir qayta-qayta ta'kidlanibdi shu konferensiyada. Bizning O'zbekistonimizda ularni havaslari ortdi. Konferensiya eng avvalo do'stlikni mustahkamlaydi. Olimlar aro munosabatni mustahkamlaydi. Men o'zim 10dan ortiq insonlar bilan tanishdim. Ular bizlarni o'zlarining mamlakatlariga taklif etdilar. Bizning ma'ruzamizga qiziqdilar. Men o'zim konferensiyada zardo'zlik san'atining naqshlari va tikish uslublari degan mavzuda suhbat olib bordim. Konferensiya so'ngida xursand bo'lgan yana bir tomondagi o'tgan festivalda meni kitobimni taqdimoti bo'lgan edi. Ularni har birtasini qo'lida mana shu meni kitobim olimlar qo'lida bo'lganim albatta faxrlanib ketdim. Yoshgina olima qizimiz mening hayot ijodimni o'rgangan ekan. U kishi ham mening hayotim ijodim to'g'risida, bizning avlodlar to'g'risida juda ajoyib chiqish qilgani xursand qildi. Avvalgi paytda o'zimizni kichik hunarmand do'konning mavzusini yoritayotgan bo'lsak, o'sha mavzuni olib chiqayotgan bo'lsak, bu yerda global mavzularni olib chiqdikki, bu endi boshlanishi yana davom ettiraveradi. O'ylaymanki, bu keyingi konferensiyalar bunda ham chiroyli o'tadi. Konferensiyadan barcha ishtirokchilar mamnun. Zardo'zlikni yoki zargarlikni Buxoro uchun maxsus o'rgatish kollejlar, institutlar bu narsalar shart emas deyman. Chunki bizda ustoz shogirdlarning an'anasi davom ettirilishi, ularning bevosita ustaxonada ishlarni olib borishlari bu har qanday universitetdan ham katta yutuq hisoblanadi. Lekin albatta bu narsani xuddi bizda bo'layotgan ustoz shogird an'analarini konferensiya qatnashchilari e'tirof etdilar va o'zlar bizda emas, ular o'zlarida shu narsalarni tashkil etmoqchilar. Mana 10dan ortiq davlatdan menga mahorat darslarini o'tkazing degan takliflar tushdi. Albatta bu quvonarli hol. O'ylaymanki, bu konferensiya bilan, mana bu festival bahonasi bilan yana ko'plab dunyoda o'zimizni san'atimizni targ'ibot etamiz. Festivalning 2-chi kunida bir nechta muhim tadbirlar o'tkazish rejalashtirilgan bo'lib, kunning 1-chi yarmi konferensiyaga bag'ishlangan bo'lsa, qosh qorayganda yana bir muhim tadbir bo'lib o'tdi. Qadrli do'stlar, aziz tomoshabinlar, Buxoro shahrida o'tkazilayotgan 2-chi xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivali doirasida modalar namoyishi ham o'tkazilmoqda. Zardo'zlar va zargarlar festivali doirasida Buxoro Fashion Week 2-chi mavsum bo'lib o'tyapti. Bugungi moda haftaligimizda chet eldan kelgan 7 ta dizaynerimiz va o'zimiz mahalliy 10dan ortiq dizaynerlarimiz o'z namunalarini ko'rgazmaga qatnashyapti. Maqsadimiz Buxoro milliy liboslarini yosh dizaynerlarimiz mahsulotlarini butun dunyoga tanitish. Mahalliy va chet eldan kelgan mehmonlarimiz juda ham yaxshi qiziqish bildirishib, yosh dizaynerlar va tadbirkorlarga o'z bilim va namunalarini berib ketmoqdalar. O'zaro tajriba almashish bugun soat 2 da bo'lib o'tgan konferensiyamizda yosh dizaynerlarimiz va chet el dizaynerlarimiz o'rtasida memorandumlar imzolandi. Bu bilan biz yosh dizaynerlarimizga chet elda qatnashishi mumkin bo'lgan moda haftaliklariga yo'llanma berishga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Modalar haftaligida qo'yiladigan kolleksiyalardan Liannali kolleksiyasi
dünyanın 20'den artık devletleri de öz kiyimleri, öz namunaları, öz işlep çıkarken maksatları bilen kataş gelmekte. Şu bilen bir gelikte yakında Fransa'da, Paris şehrinde bölüp ötken Oriental Fashion Show'da namunali Buxoro'nun obro'yini olup gelişge eriştik. Ben bugünkü moda namoyişde uzunluğun milli liboslardan faydalanıp kutur yönelişde uzunluğun 10 libos simini takdim ettim. Liboslarımda asosan kul işiden faydalanken ve şunu uzunluğun milli adres matolarımızda zamanevi biçimler bilen boyutup koleksiyamızı çıkarganmiz. 8 yıldan beri uz brendim asosida iş olup boryapman. Bu vaxt içide Uzbekistan Fashion Week'nin 3. mavsumida qatnashganman va Buxoroda bo'lib o'tgan Ipak va ziravorlar festivalida ishtirok etganman. Bundan tashqari Buxorodagi 1. dizaynerlik maktabini ochganman. Bu maktab tikuvchi va dizayner qizlar uchun mo'ljallangan va biz ularni 100 ortiq o'quvchilar dizaynerlik maktabini bitirib chiqishgan. Hozirda 50 yaqin o'quvchilar yana o'qishmoqda. Yurtimizda mohir chevarlar bor, tikuvchilar bor va ularning orasida iqtidorli yoshlarimiz ham bor. Ko'pincha savol berishadi, qanaqa qilib chiqamiz, biza qanaqa qilib chiqishimiz mumkin deb o'zlarining hududlaridagi hunarmand boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilishlari mumkin va ular bizga chiqishadi va biz ularni kolleksiyalarini ko'rib chiqib, tasdiqlab festival yo moda namoyishlariga olib chiqamiz. Albatta qadrli do'stlar, Buxoro shahrida o'tkazilayotgan 2-chi xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivali Buxoro shahrining eski shahar qismida o'tmoqda va hozirgi paytda soat kech 21:00 ga qarab ketyapti, lekin mana o'zingiz ko'rib turibsiz, eski shahar odamlar bilan gavjum. Shundan ham bilsa bo'ladiki, festival barcha uchun bayram, faqatgina hunarmandlar uchun emas. Shunday ekan, qadrli do'stlar, respublikamizning qaysi hududida festival bayram o'tkazilmasin, mana shu joylarga borib, go'zallikdan, tabiatdan va albatta sayr va sayohatdan bahramand bo'lish kerak. Ma'lumot o'rnida aytib o'tadigan bo'lsam, dunyoning 50 ortiq mamlakatlardan 200 ortiq, respublikamizning barcha viloyatlaridan esa 250 ortiq hunarmandlar hozirgi paytda 2-chi xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivalida faol ishtirok etishmoqda. Albatta biz hozir festivalda faol ishtirok etayotgan hunarmandlarning eng sara durdoni asarlarini e'tiboringizga havola qilamiz. Festivalga kelgan hunarmandlar mahsulotlari ko'rgazma savdosi uchun Ark qo'rg'oni oldidan Minorai Kalongacha bo'lgan masofada savdo rastalari tashkil etilgan. Qadrli do'stlar, hozir paytda biz Avstraliyadan kelgan hunarmandlarni rastlasamiz va albatta bu yerdagi ajoyib taqinchoqlardan bee'tibor o'tib keta olmadik va sizning e'tiboringizga ham havola qilishga qaror qildik. Endi bu taqinchoqlar nimadan ishlagansiz, tushuntirib bering bizga. I make sculpture from Australian native plants. Har bitta ishlari qadimiy gullar bilan, o'simliklar bilan, qadimiy tarixiga ega, asosan milliy o'simliklardan foydalanishadi. I made this from recycled alloys of copper and silver. I like to repurpose metal that I collect from solar panels and electrical cables and unwanted jewelry. Asosan gul va mevalarni qayta ishlab, misol uchun kumush, mislarni qo'shib, hammasini qayta ishlaydi. Buni tarkibiga aloe vera ham bor, buni o'zlari qo'llarida tayyorlaydilar. Bu qanaqa paytlarda taqilib yuriladi? Marosimlardami, bayramlarda yoki kundalik ko'chaga chiqqanda taqib yurishadimi bu taqinchoqni? I would put this in an art gallery or hang it in your home as a special symbol like a gift from nature. A sculpture. Bu kishi aytyaptilarki, buni asosan suvenir qilib uyda osib qo'ysa bo'ladi. Aynan bir maqsad uchun foydalanilmaydi. Buni men asosan o'zimni galereyamga qo'yaman, deyaptilar. Buni bir baxt ramzi sifatida, Avstraliyadan sovg'a sifatida osib qo'yishlaringiz mumkin, deyaptilar. Aynan mana shu joyda guvoh bo'lyapmiz. Milliy liboslarni kiyish, milliy libosni targ'ib qilish faqatgina O'zbekistonda emas, dunyoning barcha mamlakatlari, mana Avstraliyadan kelgan mehmon hunarmandimiz ham o'zlarining milliy liboslari bilan mana shu festivalda faol ishtirok etyaptilar.
juda ham ajoyib. Albatta davlatlar, millatlar, dinlar, urf-odatlar turlicha bo'lishi mumkin tillar, lekin vatanparvarlik, milliylik menimcha o'ylayman dunyoda parchasi bir. Nimadan ishlangan, ipi nima, tillomi bu? Ma'nosi qanaqa? Nomi nima bu ishni? I work with indigenous Australians. This is endangered plants. Yo'qolib borayotgan o'simliklarni rasmi ekan. And my work is to highlight the importance of saving the plants. Ishlari o'simliklarni saqlab qolishning muhimligini anglatar ekan. The meaning of the pictures is that native plants are important to save. In my country, we don't protect nature. So this is about protecting our country. Bu mamlakatlarda o'sha mahalliy o'simliklarni hech kim o'sha himoya qilmas ekan, yo'qolib ketmasligi uchun ularni o'sha himoya qilish uchun o'shalarni rasmini chizgan. The colors of the bush. Bu o'sha shuning yuqoridagi Australian forest. O'sha Avstraliya o'rmonlaridagi butaning rangi ekan. Mana shunday hunarmandchilik buyumlari orqali ekologiyani, o'simlikni asrashni targ'ib qilyaptilar. Go'zal yondashuv. Ana endi mezbon hunarmandlarimiz bilan suhbatimiz davom ettiramiz. Albatta zardo'zlik va zargarlik festivali doirasida Buxoroning mohir zardo'zlari qatnashyapti. Mana bu choponni qarang. Qanaqa chiroyli ko'rinadi odamni egnida. Assalomu alaykum. Xormi, charchamayapsizmi? Rahmat, ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Mehmonlarni qanaqa kutib olyapmiz? Juda ham ajoyib. Men Buxoro zardo'zlari sulolasining davomchisi, 3-chi avlod bo'laman. Hamma xursand, bayram. Ana shunday bayramga kelgan mehmonlarga xush kelibsizlar deymiz. Mehmon hunarmandlarga bir eng go'zal, eng nafis ishlarni taqdim qilib lol qoldiryapsizmi? Albatta, albatta. Masalan, ana bu hozir tovus nusxa ana. Zamin düzü usulda tikilgan, ana bu yerlari qubba düzü tikilgan. Ana bu bo'lsa agar Shoh Amir Olimxonning davridagi nusxalardan bizlar tikkanmiz. Ana bular juda ham nozik nafis usulda qizlar uchun aloyda. Erkaklarimiz uchun aloyda. Ana shunday o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Hozir mana shunday choponlarni odamlar kiyyaptimi buxoroliklar? Albatta kiyadi. Shu yubileylarimiz, to'ylarimiz o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Kiyadilar bularni. Ana o'zingizga ham qanday yarashgan? Xorijliklarning munosabati qanaqa? Mana shunday go'zal san'at asarlariga. Ular bizdan o'rganadi, biz ulardan o'rganamiz. Xursand bo'lib bir-birimiz bilan ish almashinayapmiz. Mana eshitishimizcha Hindistondan, Erondan kelgan zardo'zlar ancha mohir ekanda. Lol qoldirdikmi o'zimiz ishlarimiz bilan ham ularni? Albatta, albatta. Bizlar endi katta bir ko'rchoblarga tiksak agar, ular mayda nashaga tikar ekan. Ularniki boshqacha, bizlarniki endi har o'ziga xosligi bilan ajralib turadi-da. Ha, biz ham ularning ishlarini ko'rib lol qolib qiziqdik. Ular ham bizni hunarmandlarimizni ishlarini ko'rib bir lol qolib, o'zaro tajriba almashib, fikr almashib xursandchilikda, to'g'rimi? Albatta, albatta. Buxorolik zargar onalarimiz ham faol ishtirok etishyapti festivalda. Ona xormay charchab qolmayapsizmi? Rahmat o'g'lim, rahmat. Buxoro nafaqat o'zining ko'hna obidalari, zargarlari, hunarmandlari bilan dunyoga mashhur. Ana bu bizni o'zbekona milliy xalqimiz. Bunga bilasizmi qancha mehnat ketgan? Bu kumushni ustida tilloq suvi yugurtirilgan narsa. Buni biz faqatgina o'zbekona milliy to'ylarimizda taqamiz buni. Kelinlarimiz taqadi bu narsani. Mehnat bilan, mehr bilan ishlangan narsa bular. Chet eldagi turistlarimizni ham nazariga tushgan narsa olib ketyapti. Bo'lmasa ular Yevrostilda yuradi-ku. Lekin ularga juda ham mashhur bo'lyapti. Festival nima beradi sizga? Festivalmi? Tajriba almashamiz. Yoshimiz keksa bo'lsa ham yana yoshlardan nimanidir o'rganamiz. Aytadi-ku, ilm to qabrgacha deydi. Buni dasbona deydi. Qarang qanaqa chiroyli ishlangan narsa. Qadimiy usulda tayyorlangan. Nasrulloxon davridagi figura hozirgi kunda ham shu narsa davom etyapti, bozorgir narsa. Hozir ham urf bo'lyaptimi qadimiy taqinchoq? Bo'lyapti. Bu narsa doimiy bo'lish kerak bachon. Faqat milliy marosimlarda to'qamiz. O'zingizda ham bormi kelinlik paytingizdagi? Bor, bor. Olib qo'yganmisiz? Bor, bor. Nabiralarimga beraman nasib bo'lsa. Xalqaro hay'at ko'rik tanlov ishtirokchilarining mahsulotlari ko'rgazmasi va mahorat darslarini 12 ta nominatsiya: eng yaxshi zargarlik tashkiloti, eng yaxshi zardo'zlik tashkiloti, eng yaxshi zardo'z, eng yaxshi zargar, eng yaxshi zardo'zlik maktabi ustasi, eng yaxshi zargarlik maktabi ustasi, zardo'zlik bo'yicha qadimiy sulola davomchisi, zargarlik bo'yicha qadimiy sulola davomchisi,
Qadimiy an'analarni qayta tiklagan zardo'z. Qadimiy an'analarni qayta tiklagan zargar. Eng yosh mahoratli zardo'z. Eng yosh mahoratli zargar kabi nominatsiyalar bo'yicha baholangan. Hamda g'oliblar maxsus diplom va pul mukofoti bilan taqdirlanadi. Taqdirlar marosimi 5-may kuni festival yopilish konserti dasturida bo'lib o'tdi. Bugun 5-may, soat millari esa 15 dan 45 daqiqa o'tdi. Buxoro shahrida bo'lib o'tayotgan 2-chi xalqaro zardo'zlik va zargarlik festivalining so'nggi kuni. Festival yakunlari bo'yicha ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun 15:30 da boshlangan brifing nihoyasiga yetdi. Festival tadbirlarini mahalliy ommaviy axborot vositalarining 100 dan ortiq vakillari Pokiston, Yangi Zelandiya, Hindiston, Misr davlatlaridan tashrif buyurgan xorijiy ommaviy axborot vositalarining 4 nafar jurnalisti. Shu bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligida akkreditatsiyadan o'tgan va O'zbekistonda doimiy faoliyat yuritayotgan Xitoy ommaviy axborot vositalari vakillari ham keng yoritib bormoqda. Festival doirasida o'tkazilayotgan ilmiy anjuman, modalar namoyishi singari bir nechta tadbirlar bilan parallel ravishda Buxoro viloyati madaniyat boshqarmasi, folklor jamoalar va albatta viloyat qo'g'irchoq teatri tomonidan mehmonlarga bayram kayfiyatini ulashish maqsadida ko'ngilochar dasturlar, chiqishlar tashkil qilindi. Albatta qadrli do'stlar, festival bu bayram, chunki festival doirasida mana shunday go'zal kuy-qo'shiqlar, o'yinlar tashkil qilinadi. Hozir mehmonlarning, sayyohlarning xizmatida Buxoro viloyatining Olot tumanidan kelgan folklor jamoasi bo'lyapti va ko'rib turibsizki, sayyohlarning kayfiyatlari juda ham a'lo darajada. Har yonda yangi O'zbekistonda. Buxoro viloyati qo'g'irchoq teatri ijodkorlari tomonidan ham ajoyib ko'rinishlar va spektakllar taqdim qilinmoqda. Bularning barchasi mehmonlar, sayyohlar uchun. Biz esa sizning e'tiboringizga mana shu lahzalarni havola qilamiz. Yo'ldoshiga kayfiyatlar qanaqa? Xizmatlar bilan charchamayapsizmi? Bundan charcha bo'lmaydi, bu kayfiyat juda ham a'lo. Mana ikkinchi o'sha zardo'zlik, zargarlik festivali mana 3 kun bo'lgan bo'lsa boshlangan, lekin bu 1 hafta oldin boshlangan. Bundan albatta ayniqsa mana biz alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak, o'sha davlatimiz tomonidan, hukumatimiz tomonidan mana shu tadbirlarni amalga oshirishi bugun madaniyat, san'at ahliga kuch bag'ishlab, yanada yangicha ijod. Mana ko'rib turibsiz, qaysi millat bo'lsa qat'iy nazar o'sha millatga xos bizning madaniyat xodimlari o'shani musiqasiga, ya'ni chiroyli nomerlar qilib, o'sha kompozitsion, o'sha teatrlashgan nomerlar bilan ularni ko'ngli olyapti. Lekin mana ko'ryapsiz, oyoq qo'yishga joy yo'q. Ayniqsa kechki paytga turistlar ko'payapti, sayyohlar. Biror bir janr qomadiki, hammasini ko'rsata olyapmiz. Birinchi kun mana ochilish marosimida respublika tashrif bo'lgan san'atkorlarimiz alohida buni ta'kidlab o'tdilar, e'tirof etdilar. Bu yerda o'sha 7 pirimizni, zargarlik va zardo'zlikni butun o'sha qancha kuch sir sanoatlari bo'lsa uni namoyon qila oldik. Haqiqatan ham Buxoro sharif O'zbekiston butun dunyoga o'zini salohiyati, o'zini ma'naviyati, tafakkuri, kelinki o'sha butun tajribasini
qayta qayta namoyon yapti. Dasturlar qaysi taylarda qo'yilyapti? Ertalab o'sha soat 9 dan boshlab, to soat o'sha 11 gacha kunduzi va albatta keyin soat 3 4 lardan boshlab kechqurun soat 11 12 gacha bemalol turistlarning vaqtiga qarab o'sha dasturlar namoyish etyapti. Laba havuzni boshlanish qismidan to arkacha borgancha biror joy bo'sh yo'qki, san'atkorlar egallab olmagan. Va uni atrofida o'sha turistlar, mahalliy o'sha sayyohlar hammasi birgalashib ham ular bilan raqsga tushyapti. Kerak bo'lsa o'zlari ijro etib, hatto qo'shiq ham aytibdi, she'rlar ham aytibdi qo'shilib. Festival ham nihoyasiga yetib boryapti. Festivalga kelib, o'rab olgan yurtdoshlarimiz bor, kela olmaganlar bor. Festivaldan so'ng ham mana shunday guldastalar, dasturlar qo'yiladimi? Albatta, mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Men o'ylaymanki, hali bir festival to'xtamasa kerak. Sayyohlar ko'paygandan beri bizda har kuni o'sha labavuzni va o'sha arkacha bo'lgan o'sha majmuada hamma joyda o'sha madaniyat va san'at ahli xizmat qilyapti. Men o'ylaymanki, qolgan kunlar ham va kerak bo'lsa o'sha to o'sha noyabr, dekabrgacha bu dasturlar davom etadi. Biz hammani chorlab qolamiz. Armonda qolmanglar. Kelib Buxoro sharifni ziyorat qilib, o'sha san'atdan, madaniyatdan kelingki, o'sha qadimiy obidalardan bahramand bo'ling deymiz. Ana qadrli do'stlar, eshitdingiz? Agar festivalga kela olmagan bo'lsangiz, afsuslanmang, attang qilmang. Bemalol kelsangiz ham bo'ladi. Mana shunday konsert dasturlari, guldastalar har kuni ijro etiladi va siz bahramand bo'lasiz, madaniy hordiq chiqarasiz. Albatta, biz tayyormiz xizmat qilishga. Keyingi manzilimiz Labu Hovuz, Buxoro ixtisoslashtirilgan san'at maktabi orkestr jamoasidan boqiy navolar asardan tinglaymiz. Orkestr tomonidan jami nechta kuy qo'shiqlar ijro qilinadi? Reja bo'yicha 20 dan ortiq chet el, o'zbek, xorijiy o'sha klassik mumtoz musiqalardan o'z asarlarini ijro etib, ana shu tomoshabinlar, ya'niki sayyohlar, chet el sayyohlarini xushnud etish maqsadida tashkil etilgan. Soat nechidan nechiga qadar bo'ladi? Bugun soat 7 dan 10 gacha ana shu madaniyat san'at xodimlari shu bayramni ko'tarinki ruh kayfiyat bahsh etib, o'zlarini ma'lumotlarini ko'rsatib beryaptilar. Hozircha bugun yakuniy bu festivalda san'at saroylari bor, yo'qda alohida konsertlarimiz, sobot konsertlarimiz bor. Yoshlarning ijrolari mehmonlarga ma'qul bo'lyaptimi? Albatta, ana qarsaklar berib, o'zlari ma'qullab bo'lishyapti. Qadrli do'stlar, aziz teletomoshabinlar, Buxoro shahrining es shahar qismida mana ko'ryapsiz, kayfiyat a'lo darajada. Qolaversa, barcha nuqtalarda madaniyat xodimlari, folklor jamoalari o'zlarining chiqishlari bilan mehmonlarni ko'nglini shod qilib kelishyapti. Lekin Toshkent shahridan kelgan folklor jamoasi bir joyda turib emas. Es shahar qismini barcha hududlarga borib, mehmonlarni kayfiyatini ko'tarib kelishyapti. Ketdik. Assalomu alaykum. Yor. Hay ijro qilamiz. Oshimimni ko'zlaridan qisin olib kechalar sarson qilay yorim. Hormi charchamayapsizlarmi? Yo, charchash yo'q. Kayfiyatlar qanaqa? Bayramona kayfiyat. 3 kundan beri kuzatib yuribmanda, bir joyda turmayapsizlar. Yo, endi xalqimizni, qolaversa yurtimiz mehmonlarini tashrif buyurgan barcha joylardan, belgilangan joylardan ko'nglarini ko'tarishga, bayram kayfiyatini ulashishga harakat qilyapmiz. Zavqlanib turgan payt charchash bo'lmaydi ochig'i. Va bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz ham mana shunday tadbirlarga oila davrasida kelishlarini tavsiya beramiz. Repertuarimizda nechta kuy qo'shiqlar bor? 40-50 tadan ortiq ziyod. Milliy xalq og'zaki ijodidan namunalarni xalqimizga, yurtimiz mehmonlariga kayfiyat ulashib taqdim etyapmiz. Endi mana shu guldastalar soat nechiga qadar davom etadi? 10 ga qadar davom etadi. Bog'ni bo'ston qilay yorim, cho'lni guliston qilay yorim.
دوستان عزیز دل دوشه بیلدار بخارا شهرنگ یه شهر قسم ارگ خورغارونه تشکیل یدرگن کنسرت صحنه است اکینچه خلقارا زردوزیک و زرگرلیک فستیوالین یاپلش کنسرت دستوره بلوبوت مخت انگلی گلنگیزدک شو بلن جاریلین اچونچه بیشنچه مای کلر بلوبوت کن اکینچه خلقارا زردوزیک و زرگرلیک فستیوالش نهایسیگه ید اکیم ایگرم آتینچی یل اتکزرگه اچونچه خلقارا زردوزیک و زرگرلیک فستیوال کورش کنچه سلامت بولید.